internet battle'lardan ringdagi haqiqiy jangga. Yulduzlar jangi loyihasi doirasida show biznesining janjalkash vakillari boksda to'qnash kelishadi. Dastlabki jang Aziz Rametov, Elmurod Ziyayev. Hurmatli Aziz Rametov, men sizni haqiqiy jangga taklif qilaman. Ringda ko'rishguncha. Qo'rqmang. Qattiq qo'rqmayman. Chorlov qabul qilindi. Yulduzlar jangi reality shousi va ringdagi haqiqiy to'qnashuvni tez kunda UzReport TV telekanalining jonli efirida tomosha qiling.